Obunachilar, mana bugun Yakkabog' tumani Mevazorda joylashgan moshina bozoriga kelganmiz. Ulgurji moshina bozoriga. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha mashinalarni ko'rsatib, обзор qilamiz qo'ldan kelgancha. Hali yangi bo'lgani uchun asta sekinlik bilan kelyapti. Hozir ichkariga ham kirib, moshina bozorini tanishtiramiz, mashinalarni umuman обзор ini qilamiz. Qo'ldan kelgancha kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Hozir esa undan oldin manzilni aytib o'tamiz. Hozir bu tomondan olamanda endi. Hozir manzilni aytib o'tib ketsak, Yakkabog' tomondan kelishda M39 yo'lida chap tomonda joylashgan. Mana Shahrisabz tomondan kelishda o'ng qo'l tomonda joylashgan. Yo'lda yoqasida M39 yo'lini o'ng tomonga joylashgan, yo'lda yoqasida. Qarama qarshisida Elbek market joylashgan. Mana hozir ichkariga ham kiramiz. Qo'ldan kelgancha mashinalarni obzor qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Hali mashina bozor yaqinda ochilgani uchun asta sekinligi bilan mashinalar ko'payyapti. Mana birinchi 07 turibdi menimcha. Shu 07 dan boshlab ta Tika, Cobalt, Spark, Lacetti turibdi. O'shalar hammasini obzor qilamiz. Egalari qani ekan? Buni egalari qani ekan? Jigulni aytgandim, Jiguli yo'q-ku. Aziz obunachilar, mana Lacettidan boshlaymiz. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha mashinani obzor qilamiz. Yillari, gaz ballonlari o'sha to'g'risida to'liq. 2009 aka yili. Aha. O'sha radnoy mashina. Yon joyga kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, ha? Ha, metan, ballon hammasi. Metanni ko'rsatib, salon qismi. Probeklari qanday bo'lyapti? Probeklari 216 ming yurgan, o'ziniki halol. Mana salonlari, monitor. Salonni ham bitta ko'rsataylik. Monitor, magical pult. 200 qancha dedingiz? 216 ta yurgan. 216. Qimmat chexollar bor, qo'shib beraman. 100 dollarlik chexollar bor. Mana ballonlarini ham ko'rsataylik. Ballon, diska hammasi ko'raveradi mana. Mana ballonlari ham normal sostoяние. Ballon 90 talik metan ballon. Top toza mashina. Urilib, qirilib, chizilib, pitno, mitno, ne narsa yo'q. Yilini necha dedingiz? 2009 yili ham. Narx 2009 bo'lgani bilan 2015-16 lira. Ko'pchilik tomoshabinlarga narx qiziq. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 80 deyapmiz, 72-73 qilibdi bermayapmiz. 75-76 atrofiga beramiz aka. 75 larga beramiz. Ha. Agar pullar yetmasa, bir oylik nasiya ham qilib beramiz. Savdodan tashqari. Foiz. Raqamni ham aytavering. 97lik 319 75 77. Mana azizlar, eshitdilaringiz, bemalol mashinani egasiga masalan tushunmagan yo bilmagan gaplar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Keyingi mashinaga o'tamiz, nasib bo'lsa. Obunachilar, keyingi mashinaga o'tamiz. Spark mashinasi, mana yili, anavlari to'g'risida ma'lumot. 2018-yil aka. Metan gaz, kraska toza. Probeklar haqida ham. Probegi 95 ming. Mana salon qismlarini ham ko'rsatamiz hozir. Balon qismi, mana ballonlar ham. Ballonlar zo'r, yangi. Mana saloni. Konditsionerlargacha ishlaydi. Metan gazi bor. Hozir metanni ham ko'rsatamiz. To'xtang. Endi ko'pchilikka mashinani narxi qiziq. Narx haqida shundoq aka. Narxini 85 million qilib beraman aka. Краска yo'q. Bo'lishi bunaqa. Ha, endi boyagidek 90 bitta baho qo'ymayman. 85 million bo'lsa beraman aka. Hali o'zi birinchi olib chiqishingizmi, qancha qildi mabodo? Aka, to'g'risi, mana bugun bu yerga yangi bozor ochilgan ekan, shu 2 yil. Birinchi Birinchi kelishi. kelishi, ha. Mashina bozor ham Nasib bo'lsa, yaqinda ha, yaqinga ochildi. ochilibdi shu mashina bozor. Shunday, shunday. Shiddi nasib bo'lsa, shuga taklif qilish Keyin- keldim aka. Aka, mana hozir bizlar aytib o'tdik, lekin bir ikkita aytilmaganlar o'zingizga to'liq murojaat qilish uchun telefon raqam so'raydi. O'sha raqamini aytib yuboring. Telefonim 97lik 319 68 60. Yana u nomerim ham bu, ikkinchi nomerim. Aytib yuboring. 97ligi ham 588 74 10. Mana Bemalol murojaat qilaversin. bemalol murojaat qilaveringizlar. Mana masalan, bizlar aytmagan gaplar bo'lsa, yana biron gaplar to'g'ri kelib qolsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, raqamlarni video davomiga ham. Mayli aka, sog'lik, aka. Salomatlik. Mana keyingi mashinaga o'tamiz, nasib bo'lsa. Keyingi mashina. Balonni ham oching. Cobalt. Ustaz, mana bitta balonlar. Balon holati. Cobalt, Cobalt, Cobalt. Siz gapiravering, meniki eshitilmaydi, sizniki eshitiladi. Metan gaz aka, mana. Bemalol ko'rsatib, краска siga javob beramiz. Краска si yo'q. Halol пробег bir круг endi bo'lyapti. Ha, quyar metan. Tur balon zo'r charm mana. Aybi yo'q mashinani. Metani nechilik dedingiz? Metan aka 65 talik. 65 talik ekan.